Ekan bu. Alo, assalomu alaykum, eshitaman, xizmat. Voy opa, Greenleafga ishga kirmoqchimisiz? Ishoning, siz to'g'ri yo'ldasiz. Greenleaf orqali siz naq dunyoni ko'rasiz. Greenleaf orqali Xitoy, Dubay sayohatlari bor bizda. Undan tashqari, eshiting, sizga meros huquqini ham beramiz. Qancha oylik olasiz deysizmi? Man 85 ming dollar oylik olaman, opa, oyiga. Katta direktorimizmi 350 ming dollar oylik oladilar oyiga. Unda nega Sparkda yuradi? Opa, ular просто kibrni bilmaydi. Qarang, man sizga sistemani tushuntiraman. Sistema bunday, opa. O'zingiz 4 million 700 berib qo'shilasiz korporatsiyamizga. Keyin o'ng qo'l chap qo'l qilib, o'ng qo'lga onangizni, chap qo'lga otangizni olib kelasiz. Общий summa qancha bo'ladi deysizmi? Общий summa 14 million 100 bo'ladi, opa. O'sha summadan sizga 1,5 million, ya'ni 1 million 400 qancha qilib oylik chiqarib beramiz, opa. Teshib chiqmaydimi deysizmi? Yo'q, opa, teshigi bor, o'zi chiqadi joyini topib. Yo'q, opa, astag'firulloh, bizda hammasi halol. Biz unaqa protsent yemaymiz, opa. Bizda piramida degan narsa yo'q. Shunchaki ular orqasidan odam olib kelsa, siz ham o'tirgan joyingizda pul ishlashingiz mumkin. Astag'firulloh, piramida yo'q bizda. Bo'ldi, opa, o'ylab ko'ring, eringizdan so'rab ko'ring, maslahatlashib ko'ring. Qachon telefon qilay? Bir minutdan keyin telefon qilsam bo'ladimi, opa? Bo'ldi, xo'p, opa, bir minutdan keyin telefon qilaman.